Xursandchilik qilib, o'zingiz uchun aziz bo'lgan narsadan ajrab qolmang deyman-da. Oqiy qani, oyi? G'ijim. Xo'sh. Sizga qanday ish taklif qilinganidan xabaringiz bordir? Kim bu? Tanishinglar. Bu Elyor. Yaxshimisiz? Iltimos, menga umuman boshqa qo'ng'iroq qilmang. Manga qara, o'qishingdan kechib qolmagin, xo'pmi, qizim? Xo'p, oyijon. Xayrli tong. Xayrli. Man uchun hali bunaqa jinnicha tong bo'lmagan. Yefreytor. G'ijim. Elyoram odam. Nima, uni aybi qo'riqchi bo'lganimi? O'zingizni kim deb o'ylayapsiz? Akamni rolini o'ynab berduvdingiz. Ana, o'ynab berdim. Ularni chiroyliligini. Qushlarga mazza. Uchay desa qanotlari bor. San yuriksiz, chiroyli Barbisan. Sizni sevib qo'yganim uchun kechiring. Aytgandek, bu gullar Sanjar ikkovimiz nomidan. Rahmat, bolam, rahmat. Dada, Sanjar bilan Elyorni chaqirtiring. Hammasiga o'zim aybdorman. Man ham ishdan bo'shash uchun topgan vaqtimni qarang. Siz aybingiz yo'q. Mani deb shu ahvolga tushdingiz. Shunaqa mazali Bu yerda pishiradi. Iltimos, vaqtimizni yechib yuboring. ketkazib ketdik. Voy, opa.